Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيز قرآن مخلص لارا قرآن شهيدا لارا بگن اجازت انجز بلن قرآن ترتيل درس لگنين 9-ci درسنا ارغنمز. بو درس لبز لام واو و فا حرفلاره خصوصی ده توختالمز. شنیندیک لام اون داشه، واو اون داشه و فا اون داشنه ارگنمز. درس دگه تینج سوز و اتملر قویدگیلر. لام الیف تل آلدیانه، تنگلی آلده. Ikki lab pastki labning ichki tarafi, kurak tishlar qiri. Lam, waw va fa harflari. Lam harfi shaklan alifga o'xshab ketadi. Faqat u o'zidan keyingi harfga birikishi va o'zidan oldingi harfgagina birikib kelganida satr ostiga tushadigan ilmoq qismi bilan alifdan ajralib turadi. Lam harfi ketidan agar alif harfi kelsa, ikkala harf birikib alohida bir murakkab shakl hosil qiladi. Bu shaklni lam alif deb ataladi, ya'ni lam alif birikmasi. Mana lam alif birikmasi ikki xil ko'rinishda kelishini mana sizga hozir havola qilmoqdamiz. Lamga alif qo'shiladi, lam alif hosil bo'ladi. Lam alif ikki xil shaklda yoziladi. Bu ikkala shakldan qaysi biri qachon qo'llanishi undan oldingi keyingi harflarga bog'liq. Har qalay ikkalasi ham bir xil vazifani o'taydi. Keyingi harf vav harfi. Vav harfi o'zidan oldingi harfgagina birikadigan harflardan, u o'zidan keyingi harfga birikmaydi. Shu uchun u deyarli doim bir xil shaklda suratda yoziladi. Keyingi harf fa harfi. Fa harfi bir nuqtali harflardan hisoblanadi. U har ikkala tarafdagi harflarga birika oladi va yolg'iz holatida o'ziga xos shaklga ega. Bu darsda o'rganadigan undoshlarimiz oldinda ishora qilinganidek o'zbek tilida muqobili bor undoshlar hisoblanadi. Lekin ularning orasida juz'iy farqlar bor. Bu farqlarni mana biz birma-bir undoshlarni o'rganish davomida o'zimiz ko'rib, guvohi bo'lib o'tamiz. Lam undoshi. Lam undoshi til oldi qirg'og'i bilan tanglay oldi, ya'ni oldingi yuqori 8 tish milkining tepasidan chiqadi. U havo oqimi tilning ikki yonidan o'tishi bilan hosil bo'ladi. Ya'ni lam tilning mana bu oldi qirg'oq qismidan aytiladi va mana shu qism tanglayga uriladi, tanglay oldiga uriladi. Milklarni aynan milklarning tepasiga uriladi. Til tanglayga urilganda havo oqimi tamom to'siladi. Shu bois havo tilning ikki yonidan oqib o'tadi. Mahrajdagi suratda bu strelka bilan ko'rsatilgan. Ikki yondan oqib o'tib, mana shu bilan lam undoshi hosil bo'lib, demak, bizga eshitiladi. Lam undoshining mahraji uchun yana qo'shimcha suratni ilova qilamiz. Mana bu suratda tanglay va tilning lam undoshini talaffuz etishda ishtirok etadigan qismi alohida ko'rsatilgan. Mana ko'rib turganingizdek, tilning
lam lamning talaffuzida ishtirok etadigan joyi va tanglayning lamni aytishda ishtirok etadigan qismi sariq rang bilan belgilangan. Mana shu joydan demak lam undoshi hosil bo'ladi. Lam undoshi o'z mahrajida yagona tovush, ya'ni bu mahrajdan boshqa undosh hosil bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, bu lam o'zbek tilidagi l'dan mahrajda biroz farqi bor va undan ko'ra kuchliroq aytiladi. Binobarin lam undoshini tilning uchida aytib qo'yish yoki nunga yaqinlashtirib, masalan, dimoq ochib, ya'ni dimoqni ochib, masalan, an, na, ni, nun, an tarzida burunni ishtirokida, dimoq ishtirokida talaffuz etishdan saqlanish lozim. Lam undoshini to'g'ri va to'liq talaffuz etish uchun aynan o'sha tilning katta qismi ishtirok etishi kerak, aytilayotgan ko'rsatilgan qismi. Va tanglayda ham ana shunday yoyiq katta qism ishtirok etadi. Va mana shunda lam undoshi tugal go'zal tarzda talaffuz etiladi. Shuning uchun tajvid ilmi ulamolaridan ayrimlari lam undoshining mahrajini mahraji eng keng bo'lgan, ya'ni nutq a'zosining katta qismi ishtirok etadigan undosh deb aytadilar. Lam undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz endi. Mana navbatdagi mashqimiz lam undoshiga bag'ishlangan. 12-chi mashq. La, li, lu, al, il, ul, mil, lam, lim, lum, len, bel, nazala, nuzila, lazima, zilal, milal, lazama, mulazimu, bala'u, imla'u, abzalu, armalu, labibi, bulbul, la'amla'a, zala, zalzala, zilalu, alimu, malulu, azlalna, amlalna. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda qayta takroran o'qib chiqamiz. La, li, lu, al, il, ul, mil, lam,
lim, lum, len, bel, nezele, nuzile, lezime, zilel, milel, lazeme, mulazimu, belâ'u, imlâ'u, ebzelu, armelu, labibi, bulbul, laamla'a, zala, zelzela, zilalu, alimu, malulu, azlalna, amlalna. Bu dersdagi navbatdagi o'rganadigan nutq tovushimiz vav undoshi. Vav undoshi ikki labdan chiqadi. U lablarning bir-biriga yopishmay, biroz cho'chayishi va havoning lablar ichkarisida to'siqqa uchrashi bilan hosil bo'ladi. Ya'ni vav undoshi lab-lab undosh hisoblanadi. Uning talaffuzida lablar oldiga biroz cho'chayadi va chiqayotgan tovush aynan cho'chaygan lablar ortida to'siqqa uchraydi. Va ayni paytda tilning orqasi yuqori tanglay tomon harakatlanadi. Mana mahraj suratiga qarasangiz, lablar oldiga cho'chaygan, tilning orqasi esa tanglay tomon biroz ko'tarilgan, tanglayga qarab harakatlangan bo'ladi. Mana shu ikki xususiyat va uning talaffuzida juda ham ahamiyatli, ya'ni lablarning cho'chayishi va lablar ortida havo oqimining bo'g'ilishi, ayni paytda tilning orqasi yuqori tanglay tomon harakat qilishi va uning talaffuzida juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Lab cho'chaysa-yu, havo oqimi lablar ortida to'siqqa uchramay bo'g'ilmasa, masalan, au bunda la vav undoshi to'g'ri hosil bo'lmaydi. Yoyinki tilning orqasi ko'tarilmasa ham au bunda ham la vav undoshi aytilgandek go'zal, mukammal tarzda hosil bo'lmay qoladi. Ya'ni nuqson bo'ladi. Vav undoshida labning oldi tomonidan ko'rinishining ham suratini mana sizga havola qilmoqdamiz. Bu suratdan labning oldi tomonidan ko'rinishi qanday bo'lishi bilib olinadi. Aynan mana shu tarzda lablar oldiga cho'chaygan bo'ladi va vav undoshi mana shu bilan mukammal to'g'ri hosil bo'ladi. O'zbek tilida vav undoshi gohida lab-lab undosh bo'lsa-da, ko'pincha lab-tish undosh tarzida talaffuz qilinadi. Masalan, vakil, vazir desek, faqat pastki lab ishtirok etadi. Lekin navvat, ovqat, yoyinki mana ovchi, voy so'zlarini olsak, bularda odatda ikkala lab ham ishtirok etadi. Biz o'rganayotgan vav undoshi aynan mana shunday ikki labdan hosil bo'ladi. Tishlar ishtirok etmaydi. Binobarin vavni yuqori tishlarni ishtirokida, masalan, v tarzida aytish xato hisoblanadi. Shuningdek, til orqasining ko'tarilmay qolishi ham vavning talaffuzida nuqsonga sabab bo'ladi. Vav undoshini aytganda, ana o'sha lablar ortida havo bo'g'ilganini his qilishga harakat qilish kerak. Mana shunda nihoyatda mashg'ulot oson kechadi. Endi vav undoshi ustida mashg'ulot qilishga o'tamiz. 13-chi mashq. Va, wi,
Wu. Ew. Ew. U. Now. When. Win. Woon. Low. Wawu. Waram. Woman. Ruwima. Aulu. Naumu. Launu. Raumu. Wuzina. Waznu. Wabelu. Lawla. Mawlana. Mawali. Naburu. Mawzin. Mawzunu. Waziru. Awlamna. Awzarna. Endi ushbu mashqni biroz chaqqonroq suratda qayta takrorlaymiz. Wa. We. Wu. Aw. Iw. Uw. Now. When. Win. Wun. Low. Wawu. Waram. Waman. Ruwima. Aulu. Naumu. Launu. Raumu. Wuzina. Waznu. Wabelu. Lawla. Mawlana. Mawali. Naburu. Mawzin. Mawzunu. Waziru. Awlamna. Awzarna. Bu darsda o'rganadigan so'nggi nutq tovushimiz fa undoshi. Fa undoshi. Fa undoshi pastki labning ichi bilan kurak tishlar qiridan chiqadi. Mana suratda ko'rib turganingizdek, fa undoshida pastki tishlarning ichki tarafi va yuqori oldi tishlar, ya'ni kurak tishlar qiri ishtirok etadi fa undoshning talaffuzida va mana shu joydan, demak, bu undosh talaffuz etiladi. Fa'ning talaffuzida havoni bo'g'ib qo'ymaslik kerak. Masalan, fa, fa, af tarzida. Yo'inki bo'sh aytish ham bo'lmaydi. Fa, fa. Ko'pincha so'zlar o'rtasida mana shunaqa fa'ni fa tarzida aytib yuborish holati uchrab turadi. Bunga hushyor bo'lish kerak. Fa doimo, demak, shovqin bilan aytilishi kerak. Va mana shu shovqinning hisobiga u eshitiladi, hosil bo'ladi. Fa.
F, F. Mana shu tarzda aytilishi lozim. F undoshi o'zbek tilidagi F undosh kabi p'lashib ketmaydi. Masalan, fikr. O'zbek jonli tilida, ya'ni iste'molda fikr. Falsafa deb aytib yuboramiz. F undoshida, biz o'rganayotgan F undoshida bunday hodisa yuz bermaydi. U doimo F, F tarzida, demak, to'liq va shovqin bilan talaffuz etiladi. 14-chi mashq. F, fi, fu, f, if, uf, raf, far, fir, fur, fan, fala, falam, fa'ru, raf, rafa, nafar, naflu, fawzu, anifa, azifa, alifu, lafifu, faza, fununu, ulufu, zafar, afzalu, فأوفي بألفي لففنا مألوف Endi ushbu mashqni chaqqonroq suratda takroran o'qib chiqamiz. Fa fi fu f if uf raf far fir fur fan fala فلم فأرو رف رف نفر نفل فوز أنف أزف ألف لفيف فاز فنون ألوف زفر أفزل فأوفي بألف لففنا مألوف mana shu bilan 9-chi darsimiz ham nihoyasiga yetdi. Endi ushbu darsga doir topshiriqlarni e'tiboringizga havola qilamiz.
17 topshiriq. Lam undoshining mahraji va talaffuz xususiyatlarini aytib bering. Fa undoshining mahraji va talaffuz xususiyatlarini aytib bering. Quyidagi savollarga javob bering. Lam undoshining o'zbek tilidagi l tovushidan qanday farqi bor? Lam harfiga oid qanday imlo qoidasi mavjud? Vav tovushi qaysi nutq a'zosida va qanday hosil bo'ladi? Vav bilan o'zbek tilidagi g undoshining talaffuzi o'rtasida qanday farq bor? Arab tilida ikki labdan hosil bo'luvchi undosh 3 ta bo'lib, ularning ikkitasi bilan avvalgi darsda, ya'ni ba va mim undoshlari bilan avvalgi darsda. Uchinchisi vav undoshi bilan esa ushbu darsda tanishdingiz. Ayting-chi, vavning qolgan ikki mahrajdoshidan talaffuzdagi asosiy farqi nimada? Vav bilan fa mahrajda farq qiladimi? Alloh subhanahu va taolo bu darsdagi ma'lumotlarimizni manfaatini ziyoda qilib o'zi oson aylasin, o'zi kuch-quvvat bersin, ajrini, savobini mo'l-ko'l qilib ato aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.